keyingi misol ko'p xatlar qisqa ko'paytirish formulalari i grup biru bir ushbu sonni quyidagilardan qaysi biriga qolii bo'linadi deb variantlarni beryapti demak bu son nechiga bo'linishini bilish uchun demak birinchi keladigan fikr yettini oltinchi darajasini hisoblab yigirma yettini ayirib bu son necha ekanligini bilib turib keyin uni nechiga bo'linishini aytish keladi lekin bu fikr birinchi kelgan bu fikr to'g'ri emas to'g'ri ammo uzoq yo'l hisoblanadi qisqa yo'li qanday qisqa yo'li mana bu yettining oltinchisini yettining kvadratining kubi yigirma yettini uchning kubi qilib qisqa ko'paytirish formulasidan foydalanish hisoblanadi bu qisqa ko'paytirish formulasi eslatma tariqasida yozib qo'yamiz a kub minus b kubga tushadi bizda a kub minus b kub quyidagi ifodaga teng demak mana shu ifodaga teng xuddi shuni avablarning o'rniga qo'yamiz shunda bizning ifodamiz yettining kvadrati qirq to'qqiz bo'ladi 3 aysak 46 olti bo'ladi qirq olti ko'paytirilgan yana nimadir mana bu son bo'ladi ya'ni mana bu sonni yozib o'ldirmadim chunki haliddan ma'lum bo'ldiki mana bu ifoda 46 oltiga karrali ekan demak 46 oltiga karrali bo'lgan bu ifoda 46 oltiga va uning bo'luvchilariga bo'linadi javoblarda esa qirq oltining bo'luvchisi bo'lgan yigirma uch berilgan 46 oltiga karrali son albatta 23 uchga qoldiqsiz bo'linadi demak javobi d de bo'lar ekan